ishonsangiz kechasi yu kunduzi o'tirib olib tepasidan yig'lab chiqardim juda ko'p operatsiyalarni boshimdan o'tqazdim qo'llarimga qaraganda qo'llarimni doktorlar qirqib tashlagan ekan endi shundoq chiroyli farzandim ikkinchi guruh nogironi bo'lib qoldi qani endi manga ham imkon berishsa man ham o'zimni ko'rsatsam yuzi tanib bo'lmas darajada holatga tushgan va har kuni og'riq azoblarida o'tayotgan bemor haqida yozishdan qiyini yo'q ekan namangan viloyati chust tumani baymoq mahallasi istiqlol ko'chasi o'n sakkizinchi uyda yashovchi azamatjon hayitov bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkizinchi yilda tug'ilgan uning boshida ko'rgiligi bor ekan estetik ko'rinishni ko'tasvirlay olmayman butun badan chandiqlarga to'la og'iz ochilishi ikkala qo'l harakatlari qiyinligi teri tinmay tortishib og'rishi qo'l barmoqlari qirqib tashlangan reanimatsiya bo'limlari narkozlar andijonda necha bor operatsiyalarni boshdan kechirgani akalari o'z terilarini bergan yigitning so'nggi yillardagi taqdiri shunday kechmoqda azamatjonning har kungi azobini faqat o'zi biladi uning onasi necha oylar kechasi bilan uning tepasida yig'lab chiqqan ayol har bir gapini ham ko'zida yoshsiz gapira olmadi azamatjon ikki ming o'n beshinchi yili litseyda birinchi kursda o'qiyotgan paytida yotoqxonada yotgan paytda baxtsiz hodisa sodir bo'lib ikkinchi etajda uxlab yotgan paytda birinchi etaj yongan shu yong'in ichida qolib ketgan chiqib kelguncha issiq kafellarda yiqilib yotib qolish holati bo'lganda keyin qandaydir kuch kelib o'rnidan turib eshikka otilib yugurib chiqqan shunda ko'chada qor bo'lgan ayriqlardagi qorga o'zini kiyimlari yonayotgan bo'lgan o'zini o'chirish yordam so'rab baqir chaqir qilib o'zi og'onab qorga o'zini o'zi o'chirgan keyin telefon bo'lgan nimalarga balnitsadan kori kelib olib ketgan ekan shunda biz ham bilmaganmiz kechasi bitta o'zi bo'lgan keyin biz ham ertalab borsak birinchi yordam ko'rsatilgan bo'lgan umuman azamatni tanimaganman qanaqa azamatmas deganman lekin azamatni ko'zlaridan tanib qolganmanda boshdan oyoq o'rab tashlashgan bo'lgan marligi man azamat deganimda ham keldingizmi aya sog'inib ketdim deb yig'lab mana shunaqa bo'lib qoldim ayajon endi nima qilaman tuzalamanmi deb har bitta kirgan doktorga yalinardi doktor tuzalib qolamanmi tuzalib qolamanmi deyveradi shunda doktorlar ham uch kundan o'tib olsa yaxshi ketadi azamatjon yaxshi qolasan qolasansan kuchlisan deb san yashi qolasan dedi O yetti kundan o'tib olsa deyishdi keyin to'qqiz kundan o'tib olsa yaxshiib qoladi tayyor turishimiz kerak nafas yo'llari kuygan bo'lsa nafas yetishmasdan bo'g'ilib qolishi mumkin hamma narsaga tayyor turishimiz kerak xudodan so'rayvering ayajon deb doktorlar ham dalda berishdi shu bilan o'n ikki kun deyishdi işte. keyin mana shu holatda quruq jilkada krovat bor ekan jilkadan qilingan shu holatda yetmish besh foiz kuygan farzandingiz endi mana shuni oldida sizga mumkin faqat sizga mumkin onasiz oldida turishingiz kerak deyishdi krovati tagiga to'g'oralarni qo'yib qo'ygan chakillab uyog'lar tomardi ichimdan ezilib shunaqa hech kimni ona farzandi kuymasin deb ishonsangiz kechasi kunduzi o'tirib olib tepasida yig'lab chiqardi san yaxshi qolasan azamat kuchlisan deb bir oy reanimatsiyada yotdik ikkita kateetr tinimsiz suv olardi tinimsiz dori kollar kun ora перvaзк bo'lardi пеrvaзкаlarda chiqqanda hatto nima qilishni bilmay qolardim faryod faryoddod faryodidan qaltirab doktorlarga yalinib qanaqa azob bilan tortdik hatto shunda ham joniga oro <laughs> kira olmadim man nima qilish qaltirab ishonsangiz ovqat ham o'tmagan hatto yo kechasi yo kunduzi nima bo'layotganini bilmasdik pv chiqishiga faqat mana shu e xudo yaxshib qolsin deb turardik yo xudoga ming behisob shukur mana shunchalik xudo qaytarib berdi azamatni bizga nihoyatda qiynalgani uchun endi teri qo'yish kerak deyishdi ikkita işte, akasi teri berdi akalari ham o'n besh kundan yotib yonida ikkita sonidan shilib terisini qo'yishdi ularni akalaridan olib bunga qo'yishdi yigirma kun yigirma kun terilari turdi keyin sun'iy teri deyishdi işte, hammasini olib kelib berdik doktorlarga ham rahmat mana shunchalik qilib keyin to'qson kun bo'ldi bolnisadaot to'qson kun yotdik jarohatlari yaqin 2 yil deganda bittada nihoyatda azob tortdi endi o'sha kunlarni eslasam hech kimni farzandi kuymasin hech kim kuymasin deymanda kuygan yomon ekan mana endi shundoq chiroyli farzandim ikkinchi guruh nogironi bo'lib qoldi juda ko'p operatsiyalarni boshimdan o'tkazdim. andijon viloyatida ham juda ko'p operatsiyalarni boshimdan o'tkazdim man o'zimni ko'rmoqchiman man qanaqa bo'lib qoldim deb so'raganda ko'rsatishmaganman keyin qo'llarimga qaraganda qo'llarimni doktorlar qirqib tashlagan ekanman bu holatimni ko'rib judayam qattiq qiynalganman toshkentda doktorlarga murojaat qildik murojaat qilganimizda buni hindistonda operatsiya bo'lishini aytishdi ular mani rasmlarimni hujjatlarimni tekshirib ko'rib hindistonda klinikadagi shifokorlarga jo'natishdi shifokorlar tekshirib ko'rib yigirma besh ming dollar mablag' ketishini bu iloji borligini man agar shu mablag' bilan butunlay sog'ayib ketishimni aytishdi xudo xohlasa allohim qo'llab tursa kelajakda yaxshi inson bo'lib tuzalib ketgandan keyin vatanimga xalqimga xizmat qiladigan yaxshi inson bo'lmoqchiman kelajakda juda ham orzularim juda ham katta bizga qancha yoshlarga imkoniyat yaratib berilyapti mana shu imkoniyatlardan hamma tengdoshlarim qatori foydalanmoqchiman prezidentimiz tomonidan juda katta imkoniyatlar berilyapti har kuni ko'raman har kuni kuzataman qani qanidi manga ham imkon berishsa man ham o'zimni ko'rsatsam qani man ham tuzalib ketganimga soppa sog'lom bo'lganimda shu vatanimga xizmat qilsam yurtimizda bo'layotgan o'zgarishlarga man ham o'zimni ozgina bo'lsa ham hissamni qo'shsam deyman kelajakda yaxshi inson bo'lishimga ishonaman saxovatpesha xalqimizdan yordam so'rayman iltimos tuzalib ketsan albatta hammanglarni ishonchinglarni oqlayman va'da beraman iltimos yordaminglarni ayamanglar mendan qadrli o'quvchimiz bilaman azamatjonning yuziga uzoq qarab tura olmadingiz uning qanday azobda ekanini o'ylab ko'ring mana shu yigit yana elga qo'shilishi mumkin faqat unga birgalashib ko'mak berishimiz darkor uning orzusini amalga oshirish uchun esa yigirma besh ming dollar zarur hozirgacha ehsonli kishilar ikki ming dollar yig'ib berishgan azamatning orzusini ko'pning harakati bilan amalga oshirish mumkin ekanligiga umidimiz bor ehsonli o'zganing dardini tushuna olgan ota onalar aka ukalar opa singillar azamatjon noumid emas uning operatsiyasi uchun mablag' yig'ishga ko'mak so'raymiz xudo xohlasa savob so'rab insoniylik tuyg'usi jo'sh urgan kishilar yaxshiligi bilan bemor yigit tuzalib kelsin biz uning jilmayib kulib turgan yuziga qarab intervyu olaylik ehsonli kishilar ushbu maqolamizni bee'tibor qoldirmaydilar degan umiddamiz